Diqqat shoshiling. Dollar yig'ib qo'yganlar darhol ogoh bo'ling. Hozirgina xush xabarlar tarqaldi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Xabarlarimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmasini bosishni unutmang. O'zbekistonda dollar kursi yana 12800 so'mdan oshdi. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 8-noyabrda amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra, yevro kursi 12.21 so'mga oshib 13765.89 so'm etib belgilandi. Rossiya rubli 0.29 so'mga ko'tarilib, 130.56 so'mni tashkil etdi. Dollarning rasmiy kursi 22.07 so'mga ko'tarilib, 12809.05 so'm etib belgilandi. Bundan avval dollar kursi 2 kunlik pastlashdan so'ng ko'tarilib, 12786.98 so'm belgilandi. Rubl ham yana o'shib, yevro pastlagan edi, deyiladi xabarda.